Assalomu alaykum, hurmatli YouTube kuzatuvchilar hamda mana bunday chorva buqachalar do'stlarim. Mana bugun biz boshqacha tariqada, boshqacha ko'rinishda ish faoliyatimizni boshladik. Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumani o'sha 6-chala yig'ilgan qishloq Saroy qishlog'iga yetib keldik akalar. Ravshanbek akamiz xonadonlari mana o'zlari sheydilar. Ravshanbek, sonlar nechta? Do'st, keldingizmi? Rahmat. Charchamasdan. Do'st, sonlari 6 dona. Hop. Hammasi ko'cha sifatli buqachalar do'stim. Bir-biridan go'zallari. Mana buqachalar endi quruq baho deyapti hozir. Xudo xolasa yeb ishlariga javob. Oybekjon, bir haftasini olishaveradi. Quruq xashaq deyishyapti. Hop, qayerdan boshlaymiz? Do'stim, mana shaydan boshlaveramiz, kelavering. Buni bo'ylab bir qator o'lchab beraylik obunachilarga. Oybekjon, biri yetishyapti do'stim bo'ylari. Biri 5 ga olishaveradi. Hop, keyingisi Bu bittani Oybekjon, mana bittani o'zini. Ishni yangi boshladingiz kanalimizda, yangimiz do'stim. Yashang. Bonus obunachilaringiz uchun bo'ladigan narx tortishib boshqaramiz. 12 million 500 ming so'mga vodiy bo'ylab chirillab kamini qilib beraman do'stim. Bonus qayerda qoladi? Ravshanbek bo'lmasa. Bonus ichida o'lyapti do'stim. 12 million 500 mingga biri 7 lik molni siz kanalingiz uchun qo'yilyapti. 12 million so'mdan so'rasak nima deysiz? Keling. Qo'lingiz bering. Obunachilar, bu 100 ming so'm. Arzon bo'lsa arzon denglar mana. 12 million 400 ming so'm vodiy bo'ylab yetkazib beraman do'stim. Dastlabkasi hamma yo'q ichida. Hamma yo'q ichida. Nufta orqani bilan yetib boradi do'stim. Nufta orqani obunachilar bonus bo'lyapti. Bor barakat. Keyingisi mana bo'ylarni o'lchab ko'ramiz. Biri 3 ga olishaveradi do'stim buni. Ko'chatini qarang, jonivordi. Mol qarang holatini. Novasin bormi desa bor deydi qando'z. Buni pullari nech puldan bo'ladi endi? Do'stim, buni ham 12 million 400 ming so'mdan olsa, ikkalasini bir joyda olsin. Uni bo'yi bor, buni ko'chati kuchliroq ko'rinib turibdi o'zi. Yana kam bonus qilib berasiz. Bu 100 ming so'm siz obunachilaringiz uchun yana 100 ming so'm kam berishaversin. 200 ming so'm o'tib berasiz, dastlabkasi ichida. Nuftasiga 12 million 400 mingga 12 million 200 ming olsin siz obunachilaringiz uchun do'stim. Bor aka. Telefon qilsa yana bonusi bor. Buni bo'ylarni bir ko'raylik. Obunachilar kanalimizga 97 sm ekan bu. Like gumbillati bosaverasizlar. Ko'chatini qarang. Oybekjon. Mol qarang. Aynan uzunligiga ahamiyat berib qo'ying. Bitta video ko'rsatib qo'y obunachilarga. Obunachilar quruq baholi Oybek. Do'stim, bu ikkalasini. Hop. Arzon Ravshanbek bo'lib ketingchi. 12 million. 10 million 800 ming so'mdan qo'yib beraman do'stim. Ikkalasini bir joyda olsin. Qanchadan? 10 million 800 ming so'mdan. 10,5 million pul berishadi. Telefon qilishadi. Bonus bilan bo'ladi. Xayri bormi? Xayri bor. Xayri bo'lsin. Oybekjon, yo'q. 7 ta molingiz haqiqatan 7 soat sotmaydi, yarim soatda tugasin obunachilar. Nima qarang, bozorda ham 11 ga ham bermaydi bu mollarda. Bozorda arzonligi uchun reklama qilyapmiz. Obunachilar bir maza qilsin. Kanalimiz yangi bomba bo'lsin, narx-navo tushsin. Sizni kanalingiz uchun, rivoji uchun do'stim. 10 million 600 ming so'mdan bir joyga olsin. Yana kamera qilib beraman. Obunachilar kommentariyga yozib qo'yasizlar. Arzon, qimmat. Ravshanbek arzon joydan olib keladilar. Realni bo'ylari 93. Dastlabki vodiy bo'ylab tekin 95 do'st. Vodiy bo'ylab tekin 93 ga 95 bo'lyapti do'stim. Buni 10 million so'mdan ozroqdan kamini qilib beraman do'st. Qo'liga tegadigan narxini ayting.
Obunachilar telefon qilsin. Yana o'tib beraman. 200 ming so'mdan o'tib beraman, 100 mingdan emas. 9 million 800 ming so'mdan bir joyga olishsa. 9 million 700 ming so'mdan telefon qilishadi. Yana bonus kamini qilib bo'ladi. beraman. Bor ekan obunachilar. Obunachilar telefon qilaverasizlar. Xudo xolasa aytganimdek kanalim yangi. Iloj boricha like, podpiska bosib qo'yasizlar. Kommentariyada o'z fikrlaringizni qoldirasizlar. Eng arzon joyidan iloji boricha har kun kuzatib boring. Yangilardan chiqarib boraveramiz. Obunachilar sog' bo'ling, salomat bo'ling. Keyingi videoda ko'rishguncha omon bo'linglar.